O'zgidromet markaz 21-23 iyun kunlari uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Ushbu videorolikimiz barchaga yetib borishi uchun video ostiga bir don like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi. 21 iyunda ba'zi joylarga biroz yomg'ir yog'adi. 22-23 iyunda yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol sharqdan 9-14 metr sekund tezlikda esadi. Harorat kechasi 18-21 daraja, iliq kunduzi 36-41 daraja issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, sog' bo'ling, salomat bo'ling.